Olinyapti. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bu mening tilim blogi va men Shahzod Jo'rayev. Metroda o'tkazayotgan so'rovnomalarimizning navbatdagi qismi Abdulla Qodiriy bekatida bo'lib o'tadi. Xo'sh, o'tgan asrda romallari yozilishi bilan katta mashhurlikka erishilgan, navbatda turib o'qilgan jadidchilik harakatining yorqin namoyandalaridan biri bo'lgan Abdulla Qodiriy bugungi yurtdoshlarimiz uchun qanchalik tanish O'zbekiston aholisi, u haqida qanchalik ma'lumotga ega? Ana shu savollarga bugun aynan shu bekatda o'tkazadigan so'rovnomamiz orqali oydinlik kiritamiz. Qani ketdik. Ana shu inson haqida ma'lumotga egamisiz? Yo'q. Xo'p, o'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo shu roman haqida eshitganmisiz? Yo'q. Eshitganman, lekin o'qimagan. Bu asar kimga tegishli ekanligini ham bilmaysiz? Yo'q. No, God, please, no! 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 Abdulla Qodiriy-ku? Birorta asarlari haqida ma'lumotga egamisiz, o'qiganmisiz? Afsuski yo'q. O'tgan kunlar romanini eshitganmisiz? Eshitganman, o'qiganman. Abdulla Qodiriy? Birorta asarlarini o'qiganmisiz, eshitganmisiz? O'tgan kunlar asarini. Cho'lpon. O'tgan kunlar romani haqida eshitganmisiz yoki filmini ko'rganmisiz? Ko'rganman. Kimning asari ekanligini bilasizmi? Abdulla Qodiriy. Abdulla Qodiriymi? Birorta yozgan asarlari yo romanlari haqida bilasizmi? Yo'q. O'tgan kunlar romani haqida eshitganmisiz, filmini ko'rganmisiz? Eshitgansiz, filmini ham Ko'rganman. Mana shu inson haqida ma'lumotga egamisiz? Tanimasa ekanman. O'tgan kunlar romani haqida eshitganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Filmini ko'rganman. Kimning asari ekanligini bilasizmi? Voy. Bilmayman. To'g'risi yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? O'tgan kunlari, tak, Abdulla Qodiriy. Kinosini yoki O'tgan kunlarini o'qiganman. Abdulla Qodiriy. Bu insonni yozgan asarlari yo romanlar haqida bilasizmi? O'zimizni, millatimizni erkini himoya qilgan shaxs bu. Menimcha hozirgi kundagi xalqimizga eng yetishmayotgan jihat ham ko'proq Abdulla Qodiriyda bor deb o'ylayman, chunki Abdulla Qodiriyni asarlarini takror o'qisam o'zimizning kir tarixlarimiz kelib chiqaveradi. Bas qillaring. Yeta. Faqat O'zbekistondami kamchiliklar? O'zbegim uchun jonim fido. Xalqim uchun jonim fido. Qaysi asarlarni o'qigansiz? Hikoyalari, o'tgan kunlar romani, Mehrobdan chayon romanlari, shularni o'qiganman. Ha, Abdulla Qodiriy. Yozgan asarlar haqida bilasizmi? Ha. O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon, Juvonboz, Uloqda. Yo'q, tanimayman. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Cho'lponman. Uzunmi o'qiganmisiz? Yo'q. O'qimagansiz. Muallifni ham bilmaysiz. Cho'lpon? O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Ko'rganman, o'qigan. Filmini ko'rmaganman, kitobini o'qiganman. Muallif kimligini bilasizmi? Abdulla Qodiriy. Mana shu inson haqida ma'lumotga egamisiz? Yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Yo'q. Abdulla Qodiriymi? Birorta asarlarini o'qiganmisiz? O'tgan kunlar, Mehrobdan chayon. Adashmasam Abdulla Qodiriy bo'lishi kerak. Xo'p, birorta asarlarini o'qiganmisiz yo romanlarini? Abdulla Qodiriyni adashmasam O'tgan kunlar o'tgan kunlar romani bor. Keyin she'rlari ko'p. Hozir birman eslab olsam, o'tib ketdi odamlar, o'zi uchar gilamlar, bobom aytardi ertak. Yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Filmini ko'rganman. Kimning asari ekanligini bilasizmi? O'tgan kunlar Abdulla Qodiriy. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini o'qiganmisiz? Yo'q. Siz o'tgan kunlar romani haqida eshitganmisiz? Eshitganman. Yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? O'qiganman. Kimning asari ekanligini bilasizmi? O'tgan kunlar Tohir Maliknikimi?
Mana shu inson haqida ma'lumotga egamisiz? Yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Yo'q. Haydalish kuyini chalingiz. Aktyor. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Ha, ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? O'qiganman, ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Kim? Muallif va kim ekanligini bilasizmi? Abdulla Qodiriy. Da, Usmon Nosir shekilli. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini? Yo'q, taniman. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? No kinosini ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Yo'q, kim ekan? Bu inson Abdulla Qodiriy, o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayon. Ha, shu inson, metro nomi ham aynan shu inson nomiga qo'yilgan. Mana shu inson haqida ma'lumotga egamisiz? Bu rejissyor ekan. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Filmini ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Shu odam bo'lsa kerak menimcha. Hamid Olimjon. Yeding ko'plar. Xo'p, o'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Filmini ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Bu inson Qodiriy. Buyuk mutafakkir, adib Abdulla Qodiriy. Bu kishini birorta asarlari haqida ma'lumotga egamisiz? Asarlarini o'qiganmiz. Lekin nomlarini bilmaysiz. Nomlari o'tgan kunlar endi ko'p-ku. Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini o'qiganmisiz? O'tgan kunlar Mehrobdan Chayon. Cho'lponmi? O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo kinosini ko'rganmisiz? O'qiganman. Kim ekanligini bilasizmi? Kim? Abdulla Qodiriy. Ko'rdim. Ismlarini bilasizmi? Revolyutsiya paytidagi kimdir, menimcha. Nima dedi? Bu narsa dedingmi dedi? Tushunarli. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Filmini ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Abdulla Qodiriy. Savol javob qilib. Qarang, o'zbekligi bordi, qiziqqanda. Qarang, haqiqat talab qildi. Qo'rqmadi. Hey dedi. Meni tomosha qilib o'tirgan 150 ming tomoshabinga ham dedi. Va televizorda ko'rib o'tirganlaringga ham dedi. Hammanga dedi. O'zbekda shartta chiqib ketdi. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Ha, o'qiganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? O'tgan kunlar hozir esimda emas, lekin bilaman. Shuni kameraga aytingizda. Rufat Risiyev emasmi? Kim? Rufat Risiyev emasmi? Qarang, qovun tushdi-da. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Abdulla Qodiriymi? Ha, bu buyuk yozuvchi Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini o'qiganmisiz? Ma'lumotga egamisiz? Mehrobdan Chayon, o'tgan kunlar Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini o'qiganmisiz? Anaqa. O'tgan kunlar. Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini o'qiganmisiz? Mehrobdan Chayon asarini o'qiganman. Shu insonni taniysizmi? Bu insonni Ismlarini bilasizmi? yo'q. Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini o'qiganmisiz? O'tgan kunlar Mehrobdan Chayon, Obod Ketmon. Abdulla Qodiriy. Birorta asarlarini? O'tgan kunlar Mehrobdan Chayon. Yo'q. O'tgan kunlar romanini o'qiganmisiz yo filmini ko'rganmisiz? Kinosini ko'rganman. Muallif kim ekanligini bilasizmi? Bolalar yaxshi biladi. Bu inson Abdulla Qodiriy, o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayon romanlari muallifi. Bu bekat ham aynan shu inson nomiga qo'yilgan. Bu inson Abdulla Qodiriy. Voy. Yashasdimmi? O'yladim, lekin haligi ne deyishingizdan uyalib etmadim. Abdulla Qodiriy правильно. Bu inson Abdulla Qodiriy, o'tgan kunlar Mehrobdan Chayon romanlarining muallifi. Bu inson Abdulla Qodiriy, o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayon romanlarining muallifi va shu bekat ham aynan shu inson nomiga qo'yilgan. O'tgan kunlar romanining muallifi va bu inson Abdulla Qodiriy
O'tgan kunlar Behrobdan Chayon romanlarining muallifi. So'rovnomamiz bilan almashtiraman-da. bu inson Abdulla Qodiriy, o'tgan kunlar va Mehrobdan Chayon romanlarining muallifi. O'tguncha qizim, aniq fanlarga ko'p qiziqaman. Tushunarli. So'rovnomamizda ishtirok etganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, xo'p. Video orti jarayonlari ham sizlarga qiziq bo'lishi mumkin. Shuning uchun kadr orti jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Badiiy so'rovnomalarni hali hamma bekatda o'tkazish rejalarimizda bor. Shunday ekan, Metro nomiga qo'ygan ijodkorlarni tarixi va hayotiy ijodini o'rganib qo'yishni unutmang. Shuning bilan Abdulla Qodiriy bekatiga uyushtirgan sayohatimiz, so'rovnomamiz o'z nihoyasiga yetdi. Afsuski, natijalar biz kutgandek bo'lib chiqmadi. Lekin so'rovnomamiz hali yana davom etadi. Bunday adabiy so'rovnomalarni hali yana o'tkazamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Video sizga manzur kelgan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga a'zo bo'lishni, videolarimizni ulashishni unutmang. Izohlarda o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Keyingi adabiy so'rovnomalarda, videolarda uchrashguncha xayr.